assalomu alaykum kanalga xush kelibsiz bugun sizlarga tuproq tayyorlab ko'rsatmoqchiman tuproqni qanday tayyorlash va uni qanday dezinfeksiya qilish kerakligini ko'rsatib o'taman komentariyada o'qidim torf haqida ma'lumot bering to'rf qanaqa to'rf nima deb savol bergan ekansizlar va tuproq tayyorlab ko'rsating deb ham yozib qoldirgan ekansizlar hamma savollaringizni bitta qilib video tayyorlab qo'yishga qaror qildim mana bu torf torfni xohlagan gul do'konlaridan topishingiz mumkin torfni presslanganligini tanladim shunisi to'g'ri keldi torfimizni olib mayda bo'laklarga bo'lib chuqurroq idishga solib bundan maydaroq qilib to'g'rasak ham bo'lsak ham yaxshiroq bo'ladi meniki sal kattaroq bo'lib qoldi idishga solib bo'lganimizdan keyin ustidan suv qo'yamiz suv ustidan ko'milguncha suv qo'yishimiz kerak bo'ladi keyin suvni tanlashimizda qaynoq suvni tanlashlaringizni maslahat beraman sababi qaynoq suvda tor tezroq yumshiydi tezroq ivib o'zidan ikki uch barobar bo' ko'payadi yaxshigina ko'payadi sovuq suvda buning aksi bo'ladi keyin e, suvni qo'yganimizdan keyin bir soatga ke qoldiramiz mana shu bir soat ichida torf yaxshigina evib yumshab e, tayyor bo'ladi mana ko'paygan holi ko'rib turibsiz e, hozir ko'rsataman mana tayyor deyarli tayyor faqatgina orada e, torfimizni aralashtirib g'ijimlab turishimiz kerak bo'ladi tezroq e, nima evishi uchun mana endi torfimiz tayyor buni bir chetga olib qo'yib tuproqni tayyorlashni boshlaymiz mana bu tuproq bu tuproqga go'ng aralashtirilgan e, tuproqni tanladim bu tuprog'imizni ustidan kul qo'shamiz kul qo'yishimizning sababi e, kul gullarni gullashida yaxshi yordam beradi va g'unchalarni yaxshi shakllanishiga katta hissasini qo'shadi kulni mevali daraxtlarning e, yog'ochini yog'och yoğucu kulidan foydalanganligimiz e, yaxshiroq o'sha yaxshi foyda, foyda beradi kulni ustidan qum qo'yamiz qum e, bilasiz tuproqdagi namlikni yaxshi ushlab turadi e, keyin esa boya tayyorlagan e, torfimizni mana shu tuproq ko'l qumni ustidan yoyib chiqamiz va yaxshilab aralashtiramiz buni bunga yana qo'shimcha qilib ustidan ko'mir sepib aralashtirsak ham bo'ladi ko'mir qo'yishdan maqsad yorug'lik va nafas olish imkonini beradi yana bundan tashqari tuproqdagi zararli mikroorganizmlarning shakllanishiga to'sqinlik qilib turadi o'shag uchun ozroq miqdorda ko'mir qo'shishlaringizni ham maslahat beraman buni yaxshilab aralashtirib olganimizdan keyin listga joylab

o'sha uchun tuproq tayyorlaganda har doim dezinfeksiya qilishimiz kerak dezinfeksiya qilishni ham kim necha xil usullari turlari bor xohlasangiz dimlashingiz mumkin xohlasangiz katta qozonda qovurib dezinfeksiya qilib olishingiz mumkin keyin o'zini preparatlari bo'ladi o'shalar orqali ham tuprog'imizni dezinfeksiya qilib gullarga bemalol ishlatsak bo'ladi mana ko'rib turibsiz listga joylab olamiz listim kichkina bo'lganligi uchun ikkiga bo'lib dezinfeksiya qilib oldim agar listlaringiz katta bo'lsa tuproqni hammasini solsangiz ham bo'ladi mana bu duxovkadan olgandan keyin sal sovigan holdagisi mana deyarli tayyor endi bu tuprog'imizni kattaroq idishga solib olamiz bu listdan menda ikkita edi ikkalasini ham bitta idishga solib ustidan suv qo'yib 14 kunga bir chetga olib qo'yamiz har 4-5 kunda suv bilan sug'orib turishimiz kerak bo'ladi mana shu sug'organimiz natijasida tuproq asl holiga qaytadi avvalgi kuchini tiklab oladi avvalgi kuchida qoladi keyin gullarimiz uchun bemalol ishlatsak bo'ladi ayniqsa gullarni urug'ini ko'paytirishda mana shu tuproqdan foydalansak tezroq o'nib o'sadi keyin ba'zi bir ə, uy uy sharoitida o'stirishga qiynalgan uyda o'stirolmaydigan gullarimiz uchun mana shu tuproqni tanlasak ham bo'ladi masalan siklamen gulini doim tuprog'ini dezinfeksiya qilib o'stirishimiz kerak dezinfeksiya qilinmagan tuproqlarda kamdan kam hollarda u o'simligimiz o'nib o'sadi o'sha uchun siklomen ayol baxti guli erkak baxti guli fialka gullari uchun mana shu tuproqni tayyorlab ishlatsak bo'ladi hozir qanday sug'orilishini ham ko'rsatib o'taman mana mana shunday qilib suv qo'yib sug'orib turamiz har to'rt besh kunda ikki haftadan keyin tuprog'imiz tayyor oldingi kuchidan ham ikki uch barobar kuchliroq bo'lib tayyor bo'lgan bo'ladi mana tuprog'imiz deyarli tayyor o'ylaymanki videoyim sizlar uchun foydali bo'ldi savollaringiz bo'lsa komentariyada yozib qoldirsalaringiz xudo xohlasa javob yozib video tayyorlab qo'yishga harakat qilaman keyingi videolargacha sog' salomat bo'ling